Toshkent viloyatining Bekobod tumanida Abdulla Madina Fayz fermer xo'jaligidan tushgan murojaat shu tumanga navbatdagi safarni amalga oshirishga turtki bo'ldi. Fermer xo'jaligi 2015-yil dekabr oyida tuman hokimining qarori bilan birdamlik mahalla fuqarolar yig'inida tashkil etilgan. Biz muammo nimada ekaniga aniqlik kiritish maqsadida fermer xo'jaligi ish boshqaruvchisi Abdulla Xolmurodov bilan uchrashdik. Men shu Oybek fermer uyushmasini Qoraqo'l tumanida yashovchiman, pensionerman. Mana shu 2012-yil shu ko'p qatori bizdan fermer dehqonlik bo'lamiz deb harakat qilib, shu zaxiradagi yerlarga arza tashlagan edik. Arzamiz baliqchilik qilamiz degan edik. 2 yil yugurib hujjatlarda ba'zi kamchiliklarni bartaraf etib, hujjati ko'p deb yer maydonini tushuntirgan bo'yicha zaxirada yer yotgan edi. O'shani tuman hokimlari katastr bo'limlari almashaverib qolib ketdi. 2 yil 2014-yildan keyin bog'dorchilik bo'yicha arza yozib, o'sha tashlandiq yer bo'lib kolxozda zaxirada yotgan 20 yildan beri sho'ra bosib yotgan joyda olib harakat qildik. Harakat natijasida 3ta buni orasida hokimlar kattasi bo'limlari almashib, arizalar yozilib, qaror chiqqani bilan ijara shartnomasi qilib bergan yo'q edi. Buni orasida 2 yil yugurib hujjatlarni qilib, mana shu bog' qilib 7 gektar bog' ekildi. Nihol ekildi. Mana bu yil xudo xolasa hosilga kiradi. Endi ko'p prezidentimizning aytishi bo'yicha ko'p tarmoqlarga ruxsat bergani uchun bizda mana shu yerda eski tovoxona bor edi, molxona bor edi, shuni buzilib ketgan, hech narsa qolmagan, tep tegiz bu plashatka yotgan, shuni ariza yozib hokimiyatga hujjatlarni qilib yozib 1 yildan beri mana shu bordi keldi bo'layapti. Orada 3ta hokim almashdi, unisi qilib beraman, bunisi qilib beraman deb mana 4-chi hokim keldi, ular meni qo'limda emas viloyatda degan anoni ko'rsatdi. Abdulla akaning aytishicha, prezidentning 2017-yil 9-oktyabrdagi PF 5199 sonli farmonida ta'kidlanganidek, fermer xo'jaliklarining ko'p tarmoqli bo'lishiga doir bandlar ijrosini birinchilardan bo'lib ta'minlash maqsadida Abdulla Madina Fayz fermer xo'jaligiga yondosh hududda joylashgan, bir vaqtlar kolxoz parandachilik fermasi bo'lgan hududda quyon, tovuq va o'rdak boqishga ixtisoslashgan qo'shimcha tarmoqni tashkil etishni rejalashtirgan. Buning uchun sobiq ferma hududidagi 1 gektar yerni foydalanishga berishlarini so'ragan. Ammo tuman hokimligi bu masalani viloyat hokimligiga, viloyat hokimligi shundoq ham hech narsa unmaydigan 1 gektar yerda ferma qurish uchun ruxsat berish masalasini ko'rib chiqish uchun Vazirlar Mahkamasining maxsus komissiyasiga hujjatlarni taqdim etgan. Abdulla aka esa otanga bor, onanga bordan charchab, qo'lidagi javob maktublaridan roman yozish mumkinligini kuyunib o'qtiradi. Misol tumanda hali biz qo'limizga ola olmadik. Yer masala bog'dorchilikda 100ta 150ta fermerlar, bu bog'dor chorva bo'yicha parandachilik bilan tumanda yo'q-ku, bitta ikkita. Yaxshi bo'ladi. Uni qiziqib, sizlar mana shu hokimiyat yozib yorsa bo'ladi-ku, bizning fuqarolar kelyapti, qolyapti, kun o'tyapti. Bir kun ham kun-ku o'zi. Dehqonga ham bir kun dehqonchilik qilmasangiz, suv bermasangiz, g'alla bo'ladi, paxta bo'ladi. Bular ikkita sponsor bor edi. 50 million ikkita korpusni men qurib beraman deb. Faqat hokimni qarori men ko'rsam, shuni olib kelib qurib tashlayman bir oyda deydi. Mana 2-3 yil o'tyapti. U odamlar hozir qurdi, Piskentda qurdi, Bokada qurdi. Tuman hokimi Otabek Isroilov Abdulla akaga qurilish ishlarini boshlayverishni og'zaki aytar ekan, Abdulla aka qurilish ishlarini boshlashga ruxsat beruvchi barcha hujjatlar qo'liga kelib tushmas ekan, hech qanday qurilish ishini boshlamaslikni uqtiradi. Yana bular faqat bino olish maqsadida. Lekin perspektivasini ko'rsatib bermayapti-da, xo'p, mayli, sen olding, shuncha tovuq boqding. Masalan, bitta tovuq bo'lsa ham zo'r. Men aytibman, qur boqaver. Hech kim qurdi, setkadan qildi, boqaver. Senga hech kim 100ta bog, 1000ta bog, senga hech kim tegilmaydi. Lekin bu nima liniya qo'yasan? Tuxumchilikmi, go'shtchilikmi? Yo'q, shunday joydar. Nima kredit olasam, yo'q, men bino bo'lsa bo'ldi. Men aytibman, to'xta, nima qilasan bitta binoni shuncha pulga qurib? Menda hozir nulevoy balansga tushgan binolarim bor, 10ta. Olsin shuni. Yo'q, o'rnini mashhurga qurishim kerak. Nima qiladi sarflab demoqchiman-da. Hozir mana bu yonida nima qilgan ekan, bog'dorchilik qilgan. Ko'rdim ha. U o'sha intensiv bog'dorchilikmi? Yo'q, yo'q, u joydar u ham. Da, u ham joydar. Masalan, anaqasi glos ekkan, gloslari masalan necha yilda endi hosil berishini? 3 yilda, 3 yilda beradi u unisi. Aynan shunisi. Ha. Ko'rdingizmi, har xil bog'
unaqa bog' bo'lmaydi. Bog' bir yo'nalishda bo'ladi. U o'zi uchun nima desam, o'sha joy tashlandiq bo'lganmi, rostmi shu yer? Ha, u fakt, u fakt. Da, o'tdi qarib 7 yildan beri hech nima ekilmagan. Shunday yotgan. Ekilsa ham anaqasi. Yo'q, bu yerda rentabillik kamligi pastda bu leshxozga taqalib ketadi. Leshxozning shu pasi hammasi zax, zaxkashir. И суғарыш имкониятты жүдейм оғырды, зақ көтарылып кетеді. Су көпайса, бүттейм су көтарылады. Но енді бұғазыр зауыр қазылады, оны қылды. Хаққаттан 7 елік түрген жөйге бақы кеген. Лекен интенсив қымас. Уян бабыр өзгартыш керек кележекті. Интенсив қымасы болмайды. Біріншісі су эконом, хасыл дараматлы болады. Ваха көзі, ваха көзі. Бұлар енді bog'da tashlandiq yer deb turib, yo'q, tashlandiq desa nator bo'ladi. Tashlandiq emas. Tashlandiq emas. Da, 7 yil davomida o'tgan bir samarali foydalanmagan. Tashlandiq Toshkent viloyatida bu Begobod tumanida tashlandiq yer desa nator bo'ladi. Chunki tillaga teng hamma yer. Prosta hali qadriga yetmayapti. 3 yil yana 2 yilmi? Hozir mana klasterlar chiqyapti-ku hozir. To'liq paxtani olyapti. Klaster chiqsin. Fermer ming afsus edi ishlamaganiga. Ming afsus. Sababi u klasterdan qo'ldi brigadir bo'lib ishlaydi keyin. Muammoning mag'zini aytadigan bo'lsak, bir fermer hech kim foydalanmayotgan, suv chiqmaydigan, rentabelligi past, aholi yashash punktidan bir necha kilometr uzoqlikdagi yerda parandachilik va quyonchilikni rivojlantirishni maqsad qilib yer so'ramoqda. Ammo bu ish 2 yildan beri hal bo'lmayapti. Masalani hal qilish uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga oladigan mard ham, mulozim ham topilmayapti. Tuman hokimligiga ko'ra, ayni vaqtda bu kabi loyihalarga ruxsat berish viloyat hokimligi ixtiyoriga berilgan. Bu yoqda esa qancha asab, vaqt va mablag' yo'qotilmoqda. Axir tadbirkor uchun har bir soat kun g'animat. U loyihasini qanchalik tez amalga oshirib, ishga tushursa, shuncha yaxshi emasmi? Nafaqaga chiqqaniga qaramay, vatan ravnaqiga hissa qo'shishni istayotgan fermerlik xo'jaligini birinchilardan bo'lib, ko'p tarmoqli xo'jalikka aylantirishni xohlayotgan Abdulla aka bugungi islohotlar davrida davlatga yelkadosh bo'lmoqchi. Unga kim yelkadosh bo'ladi? Savol tug'iladi. Tuman va viloyatda Abdulla aka singarilarga yelkadosh bo'ladiganlar bormi o'zi?